Assalomu alaykum. Men shaxsiy o'z ko'rsatuvini aziz muxlislari, hurmatli gulshaydolari. Men oradan roppa-rosta bir hafta o'tib, yana sizlar bilan oynay jahon orqali didor ko'rishib turganimizdan xursandman. Bugun men sizlarga o'z gullarim orasida men uchun juda ham qadrli bo'lgan, menga juda yoqadigan kraton, ya'ni kodium guli haqida gapirib o'tmoqchiman. Kraton guli juda ham o'zini barglarini har xilligi bilan odamni e'tiborini tortadi. Bu gulni tabiiy sharoitda 1200 dan ortiq turlari mavjud. Bizda xona sharoitida bo'lsa, bir necha turlari yetishtiriladi. Shaxsan men o'zimda hozirgi kunda Kraton Mrs. Aiston, Kraton Spiral hamda Kraton Dubalistni sortlari mavjud. Kratonlarga ko'rsatuvni o'tgan sonida ham aytib o'tganimdek, quyosh nurlari juda zarur hisoblanadi. Ana o'shaning uchun kratonlarni ertalabki soat 10-11 gacha bo'lgan quyosh tushadigan joyga qo'yganimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Kratonlarni yangi bay chiqqanda mana bunaqa yashil sariq ko'rinishda bo'ladi. U qancha quyosh nurini ko'p ko'rgani sari barglari to'qlashib qoramtir tusga kirib boradi. Bu esa kraton spiral sorti. Bu ham juda ajoyib sortlardan hisoblanadi. Barglari mana shunday noodatiy spiral ko'rinishiga ega. Yangi baylari bunda ham mana shunaqa yashil bo'lib, keyinchalik qorayib mana bunaqa to'q qizg'ish rangga kirib boradi. Kraton dubalistni sorti. Bu boshqa sortlarga nisbatan bayini kattaligi bilan farq qiladi. Kraton Dubalistni hamda Kraton Petra sortlarini baylari kattaroq bo'ladi va bu sortlar ham mana ko'rib turibsiz, yangi baylari yashil, undan oldingilari mana sariq va mana uje qizarishga boshlayapti. Undan oldingi eski baylarini ko'radigan bo'lsak, qizg'ish pushti va to'q qizil tusliga kirgan. Kraton mana shunaqa o'zini bir ajoyibligi bilan odamlarni e'tiborini tortadi. Menga ham shu sababli boshida eng birinchi bo'lib Kraton Petra sortini o'stirganman. Bu ham juda chiroyli bo'lardi. Shu hisobdan menga juda ham yoqqan. Endi Kratonning shuncha go'zalligi bilan birga uni ham o'ziga yarasha injiqligi mavjud. Ya'ni Kraton guliga kasal tez tushadi. Xona juda isib ketadigan bo'lsa, ertaga qish kunlarida uylarimizda atapiylar yoqiladi. Uylarda quruq havo yuzaga keladi, issiq. Ana o'sha paytlarda kratonni baylarida klesh tush holatlari kuzatiladi. Klesh qanaqa bo'ladi? Mana mashi bayini oladigan bo'lsak, bayiga xuddi un sepib qo'yganga o'xshab oq narsali bo'ladi va qo'limizda ushab ko'radigan bo'lsak, qo'limiz azgina yopishadi o'shanga. Va bunda vaqtida e'tibor qaratmasak, kraton bo'y baravar hamma baylarini tashlab yuboradi. Faqat tanasi qoladi, uchida yangi baylari qolishi mumkin. Qolgan hamma baylarini tashlab, tana faqat cho'p qoladi. O'shaning uchun agar shunaqa holat yuzaga keladigan bo'lsa, tezda chora ko'rishimiz kerak. Nima qilish kerak bo'ladi? Gul bozorlarida yoki gul do'konlarida T34 nomli dori vositasi mavjud. Ana o'sha T34 dorisini suyuq dori shaklida bo'ladi. 1 ml'ni 1 litr suvga eritamiz va kratonga uni atrofida nima gul bo'lsa, hammasiga sepamiz. Chunki bu guldan boshqasiga ham o'tgan bo'lishi mumkin. Gullarimizni profilaktika qilish maqsadida hammasiga sepamiz. Ana o'sha eritgan eritmamizni va 2 kundan keyin bu protsedurani yana bir marta qaytaramiz. Birinchi sepganimizda o'lgan bo'ladi, nu baribir nimadir tuxumlari qolgandir, boshqa qolgandir. Shuning uchun 2 kundan keyin bu protsedurani yana bir marta qaytarishimiz kerak bo'ladi. Endi kratonni ko'chirib o'tkazish, unga qanaqa turpoq tayyorlash. Kraton, men o'zimni shaxsiy tajribam bo'yicha aytadigan bo'lsam, internet saytlari yoki nimalarda berilgan ma'lumot emas. Men o'zimni shaxsiy tajribam bo'yicha aytaman, kratonga to'r, unaqa hozirgi kunda
ishlatilayotgan gruntlar unchalik to'g'ri kelmadi. O'zimizni oddiy yer tuproq hamda begums aralashmasida mana mana shu kratomis aysdan ham juda yaxshi o'sibdi. Oddiy yer tuprog'i, begums va sholipo'choq qo'shilgan. Boshqa perlit, vermikulit, torf kabi narsalar yo'q. Juda yaxshi o'sib kelyapti. Kratomni ko'paytirish biroz qiyinroq jarayon. Suvda ildiz otishi ozgina qiyin narsa. Faqatgina shoxini qalamcha qilib kesasiz va torfga solib tepliçka sharoitini yaratib berasiz. Ya'ni ustidan banka yopasiz yoki plastmas konteynerga solib, ana shunaqa qilib ko'paytirsangiz bo'ladi. Kimlardir aytadi, kratonim faqat bo'yiga o'sibdi, yoniga shoxlamayapti. Nima qilsam bo'ladi deb. Kratonni yoniga shoxlatish uchun mana mana shu tochka rostasidan xoling kesing, kesib shoxlating. Xoling yo'q, bu anaqa kesib qolganini ildiz optirolmayman desiz, faqatgina mana mana shu uchidan 1 sm joyini tirnog'ingiz bilan chimchilash deyiladi. Shuni mashitini olib tashlang. Mana shu tochka rosta, ya'ni o'sish nuqtasi. Ana o'shanda kraton yonidan shoxlaydi. Agar yaxshi ko'rinmagan bo'lsa, yaqinroqdan ko'rsatib o'taman. Mana mana shu tochka rosta bo'lsa, siz mana mashitidan shuni olib tashlaysiz. Tashlasangiz, mana mana baylani orasidan, bu yog'idan, bu yog'idan chiqadi va u yengi kurtelan chiqishini osonlashtirish uchun ikkita bay yop tashlaysiz. O'shanda mana mashitlardan yengi kurtelar chiqib, kratonis juda pishni bo'lib, chiroyli ko'rinishga keladi. Va mash berilgan ma'lumotlar kratonni to'g'risida beradigan ma'lumotim shulardan iborat edi. Sizlarga bergan ma'lumotlarim sizlarga yoqqan bo'lgan bo'lsa, sizlar uchun qanaqadir foydasi tegan bo'lsa, men bundan juda ham xursandman. Yana kelgusi ko'rsatuvlarda uchrashguncha, xayrli qolaman.